Assalomu alaykum, hurmatli aziz Zebin Sahmedova kanali a'zolari. Men psixiatr, psixoterapevt, psixolog va bugun sizlar bilan bo'shalanish haqida gaplashamiz. Xuddi mana shunaqa qilishi. Xuddi mana shunaqa qilishi. O'rningizdan turing, yuring, yuguring deganda, voy! Deb ranglari oqarib, bir narsani ushab, o'tirib qolmoqchidek bo'lib xuddi hozir hushdan ketadigandek bo'lib, xuddi hozir yiqilib tushadigandek bo'lib, xuddi hozir odamlar uni ustidan kuladigandek bo'lib, yiqilib tushsa, hech kimga yordam bermaydigan bo'lib, qo'rquv bilan keladigan bosh aylanishi bu nevroz holatlarida bo'ladigan bosh aylanishdir. Umuman olganda, bosh aylanishining necha xil turlari bor? Nima uchun men biz aziz bizning aziz mana shu Zebin Sahmedova kanalini a'zolariga nevroz bo'lgan insonlarga boshqa bosh aylanishlarni ham tushuntirib bermoqchimiz. Nima uchun? Sababi shuki, bu insonlar qulog'ida, boshida, miyasida, qonida hamma joydan kasallik topishadi. Meni kamqonligim uchun boshim aylanyapti deb kamqonlikka davolanishadi. Meni boshimda rak bormikin, nimaga bosh aylanadi deyishadi. Meni eshitib qolman, o'qib qolman, quloqdagi o'zgarishlar ham bosh aylanishga olib kelar ekan. Nima bo'ldi o'zi quloqimga? Kasalmikin deb kasallik qidirishadi. Mana shu psixogen bosh aylanishini boshqa bosh aylanishlardan farqini va nima uchun psixogen bosh aylanishi ga duchor bo'lgan insonlar nevrozdan davolash o'rniga boshqa mutaxassislarda yurish haqida bugun batafsil sizlarga tushuncha beraman. Mana Zebin Sahmedova psixiatr uz sahifasi ham men Zebin Sahmedova tarafidan yuritiladi va mana shu joyda psixogen bosh aylanishi haqida gaplashamiz. Bosh aylanishini mana 5ta turi bor ekan. 5ta. Vestibulyar, ya'ni bizani qulog'imizda bu maktab darsligidan beri siz bilan menga ayon bolg'acha miyada quloqda shunaqa kichkina-kichkina bir nimalar bor. Quloqni eshitadigan, muvozanatni saqlashga yordam beradigan bizning organizmimizni bir qismi joylashgan. Ya'ni quloqimizning ichidagi o'sha bizni muvozanatimiz ushlaydigan holat qandaydir o'sha joyda kasallik bo'lsa, bu vestibulyar bosh aylanishi bo'ladi. Vestibulyar bosh aylanishi ham, lipotimik bosh aylanishi ham, postural yoki servikogen degan bosh aylanish turlari mavjud bo'lib, bularning hammasi bizning organizmimizda kasallik borligidan dalolat beradi. Bu kasallik o'z-o'zidan paydo bo'lmaydi. Ya'ni mana shu insonlarni quloqlaridagi kasalliklar yoki avariya bo'lishlar yoki miya latishlari oqibatida va demensiyalarda, ya'ni qarilik holatlarida ham bo'ladigan somatik, ya'ni somatik degani mana shu tanada o'zgarish bo'ldi degan. O'shaning oqibatida bosh aylanish keladi. Biz esa bugun psixogen bosh aylanish haqida. Mana psixogen, ya'ni sizning tanangizda hech qanaqa kasallik yo'q. Hech qanaqa kasallik yo'q. Lekin bosh aylanadi. Mana shu haqida gaplashamiz. Psixogen bosh aylanishi bu hattoki boshqa bosh aylanishlardan og'irroq bosh aylanish hisoblanadi. Sababiki bu kasallarning bosh aylanishi qo'rquv, vahima, xavotir kabi og'ir tuyg'ular bilan birga keladi. Ular go'yoki deb gapirishadi. Go'yoki hozir yiqilib qolaman. Nasiba chaqirib yubor. Anaqa istoriya olsin. Go'yoki hozir yiqilib qolaman. Go'yoki hozir meni odamlar ustimdan kulishadi. Men ko'chada yiqilib qolsam nima bo'ladi? Yo'q, bu ishni qila olmayman. Boshim aylanadi. Oyog'im chalishib ketayotgandek bo'ladi. Ko'zim o'sha oyog'im tashlayotgan joyni aniq bosolmay qolyapti. Oyog'im bir-biriga chalkashib ketyapti degan shikoyatlar bilan murojaat qilishadi.
Ya'ni qo'rquv, vahima, xavotir bilan birgalikda o'sha terlab ketish, qizib ketish, qaltirab ketish, ichki sovib ketish, ko'ngil aynishi, birdaniga o'qchiq tutib qolishi, kekirishni tutib qolishi, boshni birdaniga qisib og'rib qolishi va yo'q, men hech qayerga bora olmayman degan shikoyatlar birga keladi. Psixogen bosh aylanishi bizda bor, menda bor, doktor aniq aytib berdingiz, aniq tashxis qo'ydingiz. Ammo men nima qilay? Nimaga shuncha video ko'rdim? Videodan sizlar aniq ko'rsatma bermaysizlar. Nima qilish kerak o'zi? Men aytaman, siz bajara olasiz. Yo'q, bajara olmaysiz. Ana shu psixogen bosh aylanishi haqiqat emas. Ya'ni bu sizning xayolingizda bosh aylanadi. Haqiqiy bosh aylanishi boyaga aytganimdek boshqa organ va sistemalardagi og'ir kasalliklar tufayli bo'ladi. Masalan, sizda og'ir miya ishlatyaptimi? Yo'q. Sizni o'sha aytaylik quloqingiz 2 yil davomida oqib yurib ichki quloqlargacha shamollab ketdimi? Yo'q. Siz o'rningizdan turayotganingizda bosh aylanib, qolgan payt yaxshi yuribsizmi? Yo'q. Siz faqatgina qo'rquv kelganda boshingiz aylanyapti. Boshqa payt yaxshi yuribsiz. Ya'niki, agar sizda mana shunaqa bosh aylanishi bo'lib, menda psixogen ekan bosh aylanishi desiz, shu bosh aylanishiga e'tibor bermasdan yuravering. U aylanadi, e'tibor bermaysiz. Aylanadi, e'tibor bermaysiz. Shunda sizda panika atakangiz, ya'ni voy, voy deb mandaqa qilib qolishadi-da. O'zi bosh aylanmaydi. O'zi bir narsani ushlash uchun qishaydi. Keyin aytadi, rangi oqarib ketadi o'sha payt, pulsi oshib ketadi o'sha payt. O'sha paytda birdaniga odamlar ko'ziga yomon ko'rinib yur deganlar ham, kasalmasdan deganlar ham ko'ziga yomon ko'rinaveradi. Va mana shu bosh aylanishini yo'qotishda bitta yo'li bor, yagona yo'l. Bosh aylanishga e'tibor bermaysiz, yuraverasiz. Bosh aylanishga e'tibor bermaysiz, yuraverasiz. Va sekin-sekin bosh aylanishi sizdan ketishni boshlaydi. Mana shu gapimga rozi bo'lgan va epla olganlar 20%, epla olmaganlar 80%. Yoki epla olganlar 80%, epla olmaydiganlar 20% bo'lishi mumkin. Nima bo'lgan taqdirda ham epla olmasligingiz bir yomon kasallikda og'irligidan dalolat bermaydi. Epla olmasligingiz biz sizga yordam berishimiz kerakligi haqida dalolat beradi. Bosh aylanish qanday davolanadi? Miyangizdagi qo'rquvlar, vahimalar yo'qotilganda bosh aylanishingiz to'xtab qoladi. Biz ishimizga javob beramiz. Mana shu bizga kelgan kasallar bosh aylanish simptomini aytmasdan yoki esdan chiqib qolib, tuzalgandan keyin, o'sha miyadan qo'rquvlar o'chirilgandan keyin bu EMDR terapiya orqali amalga oshiriladi. Emotion desensibilization interprocessing metodi orqali amalga oshiriladi va oxirida to'xtab men boshim aylanmay qoldi deyishganini guvohi bo'lganmiz. Bizga murojaat qiling. 95lik 166 26 62 raqamiga murojaat qilishingiz mumkin. Albatta sizning hayotingiz sog'lom, barakali o'tishiga loyiqsiz. Buning uchun esa harakat qiling. Bu bosh aylanishi haqiqiy emas degan mening so'zlarim sizga yoqmasligi mumkin. Bor-ku, aylanyapti-ku, to'g'ri aylanadi. Ammo u xayolingizda aylanadi. Xayoldagi bosh aylanishi haqiqiy bosh aylanishdan og'irroq kechadi. Men buni tushunaman, men sizlarni tushunaman. Ammo murojaat qilinglar. Uni o'tkazib olish kerak. 95lik 166 26 62 doktor zevinso.uz psixiatr.uz YouTube platformamizga qo'ng'iroqchani bosishingizni so'rab qolaman. Sababiki bizga yordam bersangiz, sizga o'xshagan yuzlab bosh aylanishiga azob chekib yurgan odamlar ushbu videoni ko'rishadi va shifo uchun qadam bosishadi. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.